Biz barcha qoidalarni Qur'on va sunnatdan chiqarishni xohlayapmiz. Ijtihod bosqichi tugab, mukammal bo'lgan degan gapning ma'nosi Qur'on va sunnatdan qoidalar chiqarib olish davri nihoyasiga yetgan deganidir. Bu bosqich 200 yil mutlaq ijtihod ko'rinishda. Undan keyin yana 200 yil mobaynida ana shu ijtihodni davom ettiruvchi, to'ldiruvchi ko'rinishida ijtihod davom etgan. Demak, Qur'on va sunnatdan qoidalar ishlab chiqish bosqichi 400 yil davom etgan. Bu ishning boshida buyuk sahobalar, tobeinlar, tabaa tobeinlar, ulug' imomlar va ulardan keyingi ulamolar turishgan. 400 yil o'tgach, imomlar Qur'on va sunnatdan chiqarilmagan biror hukmni bino qilishga layoqatli biror qoida qolganmi yoki yo'qmi degan masalaga e'tibor berishgan. Natija shuni ko'rsatganki, chiqarib olinmagan biror qoida qolmagan. Bu gapga dalil bormi deyishlar mumkin. Ularga javoban, mana shu davrdagi ulamolar chiqarmagan biror qoidani chiqarib beringchi deymiz. Bu ulug' zotlar hech bir narsani e'tibordan chetda qoldirmay, hamma qoidalarni ishlab chiqishgan. İslam imamları 400 yıl içinde işlep çıkan kaidelerden taşkarı bölgen başka kaidelerini işlep çıkış meydanı açık. Ama uşbu 400 yıl, uluğ imamlar davrını öz içige algen uzak müddet hesablanır. Şunun üçün hem ulemalar, iştihad eşigi yapılgen deyip, Kur'an ve sünnetten işlep çıkılmagan kaideler kalmagenliğine işare kılışadır. Keyingi baskıç, meselelerini kaideler asasında işlep çıkış baskıçıdır. 400 yildan keyin kelgan har qanday masalani bundan oldingi davrda ishlab chiqilgan qoidalarga asoslanib chiqara olamiz. E'tibor beradigan bo'lsak, Qur'on va sunnatdan chiqarib olingan qoidalar bir xil ko'rinishda bo'lmagan. Bu ishga bir nechta mazhablar bosh-qosh bo'lishgan, qoidalarni Shofi'i, Hanafi, Maliki kabi katta-katta madrasalar ishlab chiqishgan. Natijada mu'tabar hisoblangan bir necha ko'rinish yuzaga kelgan. Demak, bir ko'rinish emas, bir necha ko'rinish bor. Mazhablar ichida e'tiborga olinmaydigan ko'rinishlar ham bor. Ya'ni e'tiborga olinadigan va e'tiborga olinmaydigan ko'rinishlar ham bor. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu ulug' ishda diqqatga sazovor biror narsa e'tibordan chetda qoldirilmagan. Mutlaq ijtihod bosqichi qoidalarini ishlab chiqish bosqichi bo'lgan. Amaliy voqelikdan kelib chiqib, ummat ijmosi bilan ayta olamizki, 4-chi va 5-chi asrlardan keyin nima uchun bir dona ham mutlaq mujtahid chiqmagan? Chunki ishlab chiqilmagan biror qoida qolmagan. Bu qarash aytib o'tgan so'zimizning to'g'ri ekanini qo'llab-quvvatlovchi yana bir dalildir. Birinchi aytgan so'zimiz İşlep çıkılmagan biror qoida qolmagani edi. İkincisi ise bir necha zamandan beri ummat iqror bo'lgan va ittifoq qilgan qarash bo'lib, 4-chi asrdan keyin mazhabiga ergashiladigan bir dona ham mutlaq mujtahid yo'q ekanidir. Bu butun ummatning ijmosidir. Agar bu fikr to'g'ri bo'lmasa, natija boshqacha bo'lgan bo'lar edi. Bu fikrni 4-chi yuzyillikdan keyin kelgan davlatlarning holati ham ta'kidlaydi. Saljuqiylar, Ayyubiylar, G'aznaviylar, Usmoniylar va Mamlukiylarning barchasi 4-chi yuzyillikdan keyin paydo bo'lgan davlatlar bo'lib, shar'iy hukmlardan o'zlariga yetarli darajasini topishgan. Xo'sh, ular bu yetarli hukmlarni Qur'on va sunnatga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib chiqarib olishganmi yoki qoidalar asosidami? Albatta, qoidalar asosida. Bu borada xilof qiladigan kishilarga marhamat, xohlagan mavzuingizda, xohlagan masalangizda savolingizni bering. Mavjud mazhablardagi qoidalarga asoslanib, unga doir hukmni topib berishimiz mumkin deb aytamiz. Bugungi kunda Qur'on va sunnatga yangidan qaytish qilib, o'zimcha hukm chiqaraman deb xato qilayotganlarda bir nechta kamchilik borligini ko'rish mumkin. Birinchidan, bu kishilar mutlaq mujtahidning shartlariga javob bera olmaydi. Ikkinchidan, ular masalaga doir oyat va hadislardan barcha hujjatlarni to'laligicha bir joyga jam qilmaydi. Ular jamlamay turib qanday qilib hukm chiqarish mumkin? Sahobalar zamondan juda uzoqlashib ketganimiz uchun bu shartga javob berishga qodir bo'lmaydi. Uchinchidan, bunday odamlar to'g'ridan-to'g'ri hukm chiqarish uchun birinchi navbatda Qur'on va sunnatdan qoida ishlab chiqish va shu qoidaga asosan hukm chiqarish kerakligini bilmaydi.
Shuning uchun ham bugungi kunda yuqorida aytib o'tgan yo'limizdan boshqa yo'l orqali chiqarilgan birorta hukmni bilmaymiz. Mabodo qoidadan tashqari hukmlarga duch kelsak ham, uning katta kulfat ekanligini ko'ryapmiz. Bunga misol qilib bugungi kunda shu zamonda yashagan Sifatu Salatun Nabi nomli kitob yozgan shaxsni keltirishimiz mumkin. U ham yangitdan ijtihod qilmoqchi bo'lgan. Bu kitobda islom imomlariga nisbatan tuhmat ham bor. Chunki bu kishining fikricha xuddi ummat 1400 yil ichida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning namozlarining sifati qanday ekanini to u kelib sifatini bayon qilmaguncha bilishmagan. Axir bundan ummat 1400 yildan beri zalolatda bo'lib kelgan degan ma'no chiqmaydimi? Bu gap butun ummatni tabaqalari bilan birgalikda zalolatda ayblashdan boshqa narsa emas. Xo'sh, bu kitob bizga qanday ma'lumot beradi? Bizga namozning rukunlarini yangitdan chiqarib bera oladimi? Namozning sunnatlarini chiqarib bera oladimi? Yo'q, chiqarib bera olmaydi. U bizga namozning umumiy sifatlaridan boshqa narsa bera olmaydi. Xo'sh, bu yerda ijtihod qani? Bu kitob bizga bir nechta yangiliklar bera oladi xolos. Barmoqlarni mana bunday qimirlatish, ya'ni ishora-i sabboba, oyoqlarni mana bunday keng qilib ochib olish, qo'llarni bo'yinga yaqin tutish va shu kabi mazhablarda topilmaydigan g'aroyib gaplar aytilgan. Bu kitob mazhablarda bor bo'lgan, biz o'rganadigan shartlar, rukunlar, vojiblar, sunnatlar, mustahablar, odoblar, sajda-i sahv va sajda-i tilovatning bayoni kabi biror nizom keltira oladimi? Albatta keltira olmaydi. Chunki buning uchun mutlaq mujtahid bo'lish kerak. Bu kishi esa bizga ijmoga xilof keladigan bir nechta masaladan boshqa narsa ayta olmagan. Sizlarga tushuntirmoqchi bo'lganim shuki, bunday yo'lni tutgan har qanday kishining oqibati mana shunday. Shariat hukmlarini bekorga chiqarish bo'ladi. Takfir borasida ham xuddi shu gap. Bugungi kunda takfir ahli sunna duch kelayotgan eng dolzarb masala bo'lib turibdi. Buning ortida nima turganini eshitsangiz hayratga tushasiz. Buning ortida Qur'on va sunnatga qaytish turibdi. Lekin mujtahidlarsiz qaytish. Tasavvur qilingki, bir kishi Qur'on va sunnatga murojaat qilyapti. Siz undan qanday hukm chiqarishni bilmaysiz. U kishi aslida bunga qodir emas, lekin o'zicha men tafsir qila olaman deb olgan. Ahli sunna barcha hukmlarda birinchi masdar, Qur'on ikkinchi masdar, sunnat deb haq deb biladigan asoslarida mutlaq mujtahidda bo'lishi kerak bo'lgan shartlar va sifatlar bilan hukm chiqarishiga ishonadi. Lekin bu ishni mutlaq mujtahid bo'lmagan kishi qilsa-chi, buning oqibati qanday bo'ladi? Musulmonlarni kofirga chiqarish bo'ladi-da. O'sha kishining qanday tafsir qilishini bilmaymiz, chunki unda tafsirning qoidalari yo'q. Demak, ahli sunna oldida turgan eng dolzarb muammo haqqi bo'lmagan kishilarning Qur'on va sunnatga murojaat qilishidir. O'zini haq deb bilgan, ahli sunnaning yo'lidan yuraman degan kishi yuqoridagi shartlarga amal qilishi kerak. Avvaliga siz bu masalani unchalik jiddiy deb o'ylamasligingiz mumkin. Qur'on va sunnatga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilaman degan odam kichik masalalarda, masalan, tasbih ishlatish, barmoqni ko'tarish yoki bomdod namozida qunut o'qimaslik borasida fatvo berayotganini ko'rib, bu oddiy holat deb o'ylarsiz. Ammo bilib qo'yish kerakki, namoz va tahoratga tegishli bo'lgan kichik bir masala bo'lsa ham, fiqhiy mazhablarga xilof bo'lsa, bu boradagi fatvo ham bir musulmonni kofir deyishga, uni o'ldirishga berilgan fatvo ham bir xildir. Chunki bu fatvoni yolg'iz odam beryapti. Uning manhaji ham yolg'izdir. Xo'sh, uning noto'g'ri yondashgan manhaji qanday? Layoqatli bo'lmay turib, men Qur'onga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib, uni tafsir qilaveraman deb olishidir. Biz yashab turgan omonlik diyori kuchli bo'lsa, ular musulmonlarni chalg'itadigan fatvolarni berishadi. Agar davlat ozgina zaiflashadigan bo'lsa, tez fursatda kofirning kallasini olish muboh deb fatvo ham berishadi. Shuning uchun bu ikki fatvoning hech qanday farqi yo'q. Ba'zilar bu ilmiy salafiylik, bu esa jihodiy salafiylik deyishadi. Yo'q, bularning bari bir. Manhajning o'zidayoq yo'ldan ozish boshlangan. Hujjat dalilini tafsir qilayotgan odamning bunga layoqati yo'q. Bugun buni aytsa, keyingi aytadigan gapi musulmonlarni kofirga chiqarish bo'ladi. Shuning uchun ularning xatari ham bir xil. Aytilayotgan gaplarning barchasi qanday qilib ijtihod qilishga borib taqaladi. Ijtihodning istinbot bosqichi bor. Unda mutlaq mujtahid va usulul fiqh bo'lishi lozimdir. Usulul fiqh degani hukmiy oyatlar va hukmiy hadislarni bilishgina emas. Usulul fiqh usul qoidalarini ishlab chiqish va shu qoidalar asosida har bir harfni, har bir kalimani, har bir jumlani tafsir qilish, qoidalar asosida hujjatlarni jamlay olishdir.
Keng qamrovli tushunchaga ega bo'lgan, hujjatlar borasida to'liq ilm hosil qilgan kishigina ijtihodga qo'l urishi mumkin. Bu ish nihoyatda og'ir. O'ta nozik bo'lgani uchun ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mukammal tarbiyalarini ko'rgan sahobalardan faqat bir nechasi 10 kishidan 20 kishigacha bo'lgan zotlar bu maqomga erishgan. 1-chi va 2-chi asrda esa bu maqomga faqat 4 mazhab imomlari va yana bir necha kishigina erishganligi e'tirof qilingan xolos. Demak, bu nihoyatda sharafli, g'oyatda mashaqqatli ish bo'lib, bunga hamma ham qodir bo'la olmaydi. Bugungi kundagi ijtihod qilishga jur'at qilayotganlar esa ijtihodga hamma ham muyassar bo'laveradi deb yurishibdi.